Yana olsak, Mulla kelishtirib bering. Omon bersin, berib qo'ysak. 13 500 000 so'm savdosi bo'lyapti ekan, akalar. Qancha bo'ldi, baraka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shuhrat YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Akalar, mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon mol bozoriga yetib kelganmiz. Bu yerda yosh buqa va kattaroq buqalarni narxini olib berishga harakat qilamiz. Kanalga bittadan like bosib, obunani bosib qo'yamiz. Hafta kuniga keladigan bo'lsak, hafta kuniga 28 oktyabr, haftaning seshanba kuni, 2025-yil. Kanalga bittadan like bosgan bo'lsangiz, qani bo'lmasa biz to'liq ma'lumotlar olib berishni boshladik. Tog'a, qancha deyapsiz buni? 15 ga. 15 ga ham bor. Bozor savdosi qancha bo'lyapti? 13 million so'm savdosi bo'lyapti ekan. Bo'ylari 1 metr atrofida, 95 plus 1 metr chiqib bo'ladi. Shu manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon chorva bozorida. Ular qancha deyapsiz? 25 million so'm kami bor chupiga. Va bir qator ko'rsatib o'tamiz. O'sha oyoq qo'llari polvon variantlari, o'sha вообще zo'rlari. Bozor qancha qildi? 25 savdosi bo'ldi. 25 million so'm savdosi bo'libdi. 12 million 500 ming so'mdan. 25 million so'mga savdosi bo'libdi. O'sha ustiga yuradigan odamsan. Ustiga yurgan odamni o'sha. Qancha bo'lyapti savdosi? 12,5. 12,5 savdosi bo'lyapti ekan. Ozgina oriqroq variantdan, lekin bo'ylari 1 metr plus chiqib qoladi. Egasi 12,5 bo'ldi, baraka. 12,5 million so'mga savdosi bo'lib, barakasi bo'ldi, akalar. Ular qancha deyapsiz? 14,5 million so'mdan kami bor. Sho'qlar, polvon вообще zo'rlar deydi. Bozor qancha qildi? 12,5 dan bermadingiz bir joyga. 12 million 500 ming so'mdan berilmabdi. Akalar, savdosi 12 million 500 ming so'mdan savdosi bo'libdi, bozor qilgan narx. Qancha deyapsiz buni? 13 million so'm kami bor. Bozor qancha qildi? 10 million 500 ming so'm savdosi bo'libdi. Kanalga bittadan like bosib, obunani bosib qo'yasizlar. Shuhrat o'z. Qancha deyapsiz buni? 15 deyapti. 15 million kami bor. Bozor qancha qilyapti? 13 million 600 ming. 13 million 600 ming so'm savdosi bo'libdi. Telefon nomerlari qog'ozamizmi? 94lik. 94 lik 157 157 82 80. 82 83. Aytilgan raqamlarga aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib berishadi. Qancha deyapsiz buni? 13 million kam bor. Bozor qancha qildi? 12 million so'm savdosi bo'libdi. O'la 1 metr atrofida. Yangi Qorasi qancha? Ikkosi bir xil. 13 million so'mdan kami bor. Biri qora, biri sariq shved deydi. Sarig'idan so'raganlar uchun biri qorasi. Bular qancha deyapsiz? 12 million so'mdan kam bor. Bozor qancha qildi? Bozor savdosi bo'lmabdi. Narxlari shu 12 million so'mdan kamiga ayriga o'tib beriladi. Qancha deyapsiz bularni? Qancha deyapsiz? 22 million qilyapti. 22 million savdosi bo'lyapti ekan. Akalar, 11 million so'mdan. 11 million so'mdan savdosi bo'libdi. Bunisi 11,5, bunisi 10,5. Qo'yib suyuq hisoblaganda 11 million so'mdan sof savdosi bo'libdi. Qancha deyapsiz bularni? 30 deyapman. 13 million so'mdan kami bor. 30 million deyapman. Ha, 30 million so'm kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 26 million qilyapti. 26 million so'm savdosi bo'libdi. Kanalga bittadan like bosib, videoda oxirigacha ko'rsang, video juda ham manfaatli bo'ladi bugun. Bizga olib qo'yib chiroyli. Orqa variantlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Telefon nomerlari qog'ozamizmi? 50 lar 4 ta 444 49 49 93. Aytilgan raqamlarga aloqaga chiqsalar, narxlarni kelishtirib berishadi. Qancha deyapsiz buni? 8 million so'm. 8 million 700 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan. Qancha deyapsizlar buni? 11 milliondan kami ham bor. Telefon qilishda kami ham bor, dastavkasini ham qilib beriladi. 11 million so'mdan kamiga yerga o'tib beriladi. Dastavkasini ham qilib beriladi akalar. Telefon nomerlarini qog'izamiz. Telefon nomerlarini qog'izamizmi? Telefon nomerlarini aytib yuborasiz. 93 93 712 712 712 30 40. 30 40. Aytilgan raqamlarga aloqaga chiqsa, dastavkalarni qilib beriladi. Telefon qilishsa mol bo'ladi pastda. Ular videoga bittadan like bo'lsa, videoda oxirigacha ko'rsalang, bugun video juda ham manfaatli bo'ladi. Qancha deyapsiz og'a bularni? 25,5 savdosi bo'lyapti. 25 million 500 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan, akalar. Biri qora, biri chuvetidan video. 25 million 500 ming so'mga berilmagan. Asl Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon mol bozori. Kanalga bittadan like bosib, videoda oxirigacha ko'ringlar, video juda ham manfaatli bo'ladi. Qancha deyapsiz tog'a buni? 15 kam bu. Bozor qancha qildi? 13 million so'm savdosi bo'pti. Bo'ylari 90 plus 1 metr atrofida. Qancha deyapsiz buni? 15 million so'm kami bor buni ham. O'sha bo'ylari 1 metr atrofida. Bozor qancha qildi? 12 million so'm savdosi bo'pti akalar. Video yoqayotgan bo'lsa kanalimizga bittadan like bosib, videoda oxirigacha ko'rsalang, video juda ham manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Qancha deyapsiz buni? Videoda oxirigacha ko'ringlar, video juda ham manfaatli bo'ladi. Qancha deyapsiz bularni? Egasi yo'q. Egasi bu tomonda ekan. Akalar, kanalimizga bittadan like bosib, videoda oxirigacha ko'ringlar, video juda ham manfaatli bo'ladi. Ular qancha deyapsiz? 11 dan bulari. Ularchi? Ular 12 million so'mdan kam. Bozor qancha qildi? 11 million 300 ming so'mdan savdosi bo'lyapti ekan shu ikki donani. Ular qancha qildi? Savdosi bo'lmadi. Qancha bo'ldi bu buqa? Qaytib sotilmabdi. Qancha deyapsiz buni? 13,5. Savdosi qancha bo'lyapti? 10,5 berdim. 10 million 500 ming so'm savdosi bo'ldi. Qanchaga beraman dedingiz? Unisini aytmang dedim. Ha. Bozorni kesmang dedim. To'g'ri. 10 million 500 ming so'm. Bo'ldi. Bo'lmasa 10,5. Yo'q 10 million. 10 million 500 ming so'mga savdosi bo'lyapti ekan. O'zim Toshkentda. Kanalimizga bittadan like bosib, videoda oxirigacha ko'ringlar. 10 million 500 ming so'm. Bering tog'a, yaxshi narx bo'pti. Bormi lekin? Bering. To'polandi. Videomizga bittadan like bosib qo'yasizlar. Qancha deyapsiz tog'a buni? Narxini qancha deyapsiz? 7,5 million. O'sha yerda qo'ydi puliga mol olaman degan akalarimiz uchun narxi ham 7,5 millionga kami ham bor ekan. Bozor qancha qildi? Bozor 6,5. 6 million 500 ming so'm savdosi bo'libdi. Telefon nomerlarini qo'ysamizmi? Telefon nomer. Qanaqa telefon nomeri? YouTube'ga akalar 6,5 million so'm savdosi bo'lyapti ekan. 6,5 millionga o'sha berilmagan. Qo'ydi puliga buqa olaman deganlar o'sha Mansur Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon chorva bozorida. Kanalga bittadan like bosib, videoda oxirigacha ko'rsalang, video juda ham manfaatli bo'ladi. Buni qancha deyapsizlar? 12 kam bor. 12 million kami bor. Bozor qancha qildi? Qildi tog'a. 10 million 500 ming so'm savdosi bo'lyapti ekan. Akalar, video davomida xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymizki, bugungi videomizga yakun yasaymiz. Kanalga bittadan like bosib, obunani bosib, keyingi videolardan ko'rishguncha deb qolamiz.